Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Rahmat. Uzr, kechirasizlar. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabin. Yaxshi kunning yaxshi daqiqalarida yana odob durdonalari ko'rsatuvi orqali sizlar bilan ko'rishib turganimizga behisob shukrlar bo'lsin. Bugungi kunda har bir o'tayotgan daqiqamizni mana shu telefonsiz tasavvur eta olmaydigan bo'lib qoldik. Agarda shu aloqa vositasi buzilib qolguday bo'lsa bormi? Go'yoki qo'lsiz, oyoqsiz qolgandek bo'lamiz. Shunchalar bog'lanib qolganimizki, chunki u uzog'imizni yaqin qiladi, vaqtimizni tejaydi, ya'ni ishlarimizni tez fursatda bajarib olishimizga imkon beradigan vositadir. Imom Ahmaddan rivoyat qilinishicha payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tavushlarini mana bunday quloqlariga qo'yib, ummatlarim ishlarni shunday bajaradilar deb aytib o'tgan ekanlar. Ammo bugunda berilgan bu ne'matdan biz qanchalar to'g'ri foydalana olyapmiz, ba'zida uni odoblarini unutib qo'yayotgandekmiz. Birgina holat. Bir odam yo'lda ketayotib avtohalokatni ko'rib qoladi-da darhol qo'l telefonini olib, uni tasvirga olishga tushadi. Hamda tezda ana shu olgan suratlarini ishxonaga kelib, hamkasblariga ko'rsatmoqchi bo'ladi. Kelsaki, hamkasblari allaqachon boshqalar tomonidan yuborilgan ushbu avtohalokatni ko'rib bo'lishgan ekan. Xo'sh, mana shu holat musulmon odamga to'g'ri keladimi? Yo'q, bu ish musulmon insonga to'g'ri kelmaydi. Musulmon kishi boshqa insonlarning musibatga uchraganini ko'rganda, darhol o'sha vaziyatda o'qilishi kerak bo'lgan duoni qiladi. Musibatga uchraganlarga yordam berishga shoshiladi. O'zini va boshqalarni bunga o'xshash holatlardan saqlashini Alloh taolodan so'rab iltijo qiladi. Deya ko'p bora ma'ruzalarida nasihatlar qilgan va o'zining ijtimoiy odoblar kitobida yozib qoldirgan edi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimulloh hazratlari. Azizlar, bugungi suhbatimiz telefondan to'g'ri foydalanish odoblari xususida bo'ladi. Marhamat. Shu 20 yil ichida ilmiy texnikaviy maydonda shu qadar taraqqiyot yuzaga keldiki, natijada hayot haqidagi tushunchalar ham o'zgardi. Misli ko'rilmagan qulayliklar yuzaga kelmoqda. Oqibatida yangi ijtimoiy muammolar paydo bo'lmoqda va odamlar o'rtasidagi munosabatlar shakli shamoyili ham o'zgarmoqda. Bunda aloqa vositalari, ayniqsa telefon va unga bog'liq texnologiyalarning mukammallashayotgani chuqur iz qoldirmoqda. Zamon va makon bilan teng qadam tashlaydigan islom dinimiz ham doim bunday o'zgarishlarga o'zining munosabati, hukmlari va odoblarini taqdim etgan va etmoqda. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah sayyidina va nabiyina va habibina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Muhtaram ahli iymon, ahli islom, otaxon, aka-ukalarimiz, qaddidan hamisha qadri sarbaland bo'lgan aziz yurtdoshlarimiz. Yaratgan Allohga hamd va sanolar bo'lsinki, mana bugun yana bir karra siz aziz yurtdoshlarimiz bilan didor ko'rishib,
g'oyibona suhbatlashib turibmiz. Allohim bugungi qilinadigan bu suhbatlarimizni ilohim barchamizga da manfaatli aylasin. Bir narsani tan olaylikki, dunyoning ishi bilan turli soha ustida xizmatda yuramiz. Gohida qavmi qarindoshdan, yaqinlarimizdan, hattoki ota-onalarimizdan ham xabar ololmay qolamiz. Chunki vaqtimiz yetmaydi yoki umrimiz yetmay qoladi. Mana shunday bir fursatlarda qo'limizdagi uyali aloqa vositasidan foydalanib, otamizni yo'qlab qo'yamiz, onamizni yo'qlab qo'yamiz, jigarlarimizni holidan xabar olamiz, akamizni holidan boxabar bo'lamiz, jigar singillarimizni yo'qlab qo'yamiz. Albatta bu kabi siylay rahim zanjirini bardavom bo'lishiga sabab bo'ladigan bu uyali aloqa vositasini borligi mana shu o'rinda siz va bizlar uchun ulkan bir baxt, ulkan bir saodat hamda ne'mat bo'ladi. Hattoki chet davlatda yurgan yaqinlarimizni ham mana shu uyali aloqa vositasi orqali darrov holidan xabar olib, shularni yo'qlab sog'lig'i haqida, qo'yingki kundalik turmush tarzi haqida mana shu uyali aloqa vositasi orqali boxabar bo'lib turamiz. Lekin afsuslar bo'lsinki, har bir narsani yaxshisi bor, yomoni bor. Shu o'rinda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni mo'tabar bir hadis shariflari yodimizga tushadiki, dinimizni muallimi bo'lgan zot payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bir davrlar kelishligi, ya'ni Rasulullohning ummatlari bo'lgan siz va biz bani bashar farzandlari qo'limizdagi mana shu telefon vositalari orqali odamlar bilan muloqot qilishligimizni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadis shariflarida marhamat qilib o'tgan edilar. Mana shunday bir davrlar keldi. Rasulullohning bashorat qilgan mo'tabar so'zlarini bugun isboti, bugun tasdig'i o'zini ko'rinishini topdi. Albatta, Allohga hamdlar bo'lsin, Allohga ming hisob shukronalar bo'lsin deymiz. Lekin bugungi qiladigan suhbatimizni asosiy e'tibor qaratadigan jihati nimadan iborat? Hozir jamiyatimizga bir nazar soladigan bo'lsak, Alloh asrasin, ba'zi bir oilalarni ajrim bo'lishiga, turli janjallar, qo'ydi chiqdilar, to'polonlar, notinchliklar, hattoki jinoyat botqog'i insonni, ayniqsa yosh farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimizni jinoyatga qo'l urishligi ham aynan mana shu telefon vositasi orqali bo'yapti desak, mubolag'a bo'lmaydi. Telefon sotib olishda uni yaxshiliklarga, dunyo va oxirat uchun manfaatli narsalarga ishlatish niyatini qilish kerak. Xalqning ichida yuribmiz, o'zimiz guvohi bo'lib, shohidiga aylanib turibmizki, aksariyat yosh oilalarimizni ham o'rtalardagi ajrimiga asosiy bir sabab mana shu telefon vositasi bo'layotganligini bugun o'zimiz shohidi bo'lib turibmiz. Ya'ni qo'lidagi uyali aloqa vositasi orqali bir davrlar kursdoshi bo'lgan, bir davrlar sinfdoshi bo'lgan, bir davrlar yaqin mahalladoshi bo'lganlarga yana qo'ng'iroq qilishligi, alal oqibat buni turmush o'rtog'i, kuyovlarimizni bilib qolib, hali sen menga xiyonat qilyapsanmi degan qabilida mana bu kabi oilalarni ham ajrimga kelayotganligi aynan mana shu uyali aloqa vositasi sabab mana shunday notinchliklarni yuzaga kelayotganligini guvoh bo'lib turibmiz. Alo. Og'ayni yaxshimisiz? Charchamayapsanmi? Ne telefonlaring olmaysan? Bir oydan beri telefon qilaman, olmaysan. Biz ishda nima bo'ldi? Qachon berasan? Menga ham zarur bo'ldi. Beradigan joylarim bor, ro'zg'orlarim bor. Ey, menga qara, gapni ko'p aytma, bersang beray, bezvording. Menga qara,dan seni. Menga qachon aytib beraman deb. Yarim yil bo'lib ketdi-ku. Bu menda ham bor o'sha mablag'larim. Bersang ber, bo'lmasa boshqa narsani hal qilamiz. Ey, menga qara, bersang berdi, bo'lmasa yig'ishtirgina chimolsammi? Telefon, boshqa narsalar hammasini o'zini odobi bo'ladi. Kimdir telefon qiladi, tanimaysiz, umuman tanimaysiz. Siz kimsiz, men tanimayman. Yo'q, meni tanimaysiz. Xo'p, tanimayapman, o'zingiz taniting. Yo'q, meni tanimay qo'yavering, telefoningizni falonchi berdi deydi. Xo'p, kim unga haq berdi birovning telefonini birovga berishga?
Bergende hem ona okşayken bir adab adam gibi verişken. Telefon cireyi neydi? Kötürsez koyup koyadı. Yana cireyi neydi? Yana kötürsez koyup koyadı. Ne mi oldu bu? Bazı bir adamlar telefonun rakamını çıkaradan aparat alıp görüp koyuysa balları oynayabildi ki. Ata anası etmedi mi şu balları? Buna kıma adamlar, ne olarak kıma? Bu telefon, bu kere narsa için işletilirdi, sana oyun inmez. Değiş gerek ki o. Eğer şunlarını ayıtıp, çürüp, çüntürüp durmasak, bir adablı bir babkı tavradı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم پروردگار عالم مقدس کلام شریف ده تکاثر سورسنین سنگ آیتلار ده مرحمت قلب ایتده کی قیامت کنیده برچلرینگز من برگن یعنی ربینگز برگن نعمتلر حق ده سوررسزلر ده الله سزو بزلرنه Her bir nimetni sarhisobi borligini, qiyomatda buni hisob kitobi, javobi borligini yana bir bor sizu bizlarga eslatib o'tdim. Aytmoqchi bo'lganimiz soatlar mobaynida mana shu uyali aloqa vositasiga butun umrini baxshida qiladigan, tunlarni kunlarga ulab, kunduzlari bilan na bir foydali ish qilmasdan 24 soat mobaynida umrini telefon bilan o'tkazadigan Agar mana shu telefoni go'yoki yo'qolib qolgudek bo'lsa, butun hayoti barbod bo'ladigan, mana shunday tushkunlikka tushadigan yoshlarimizni ham borligi haqiqat. O'tmishimizga bir nazar soladigan bo'lsak, dunyodan o'tgan otalarimiz, dunyodan o'tgan mo'tabar onalarimiz hayotlari mana shu uyali aloqa vositasisiz o'tdi. Manfaatli amallar qilishdi, ortilaridan yaxshi nom qoldirishdi, solih-solih farzandlarni voyaga yetkazishdi. Mana shu davrlarda ajrimlar ham, qo'ydi chiqdilar ham, jinoyatchiliklar ham bo'lmadi. Lekin mana shunday bir 21-asr zamon texnologiyalarga mingan, taraqqiyoti yuz tutgan bir davrga kelib, qo'shinoq ichidagi ba'zi bir yoshlarimizning mana shu uyali aloqa vositasiga mukkasidan ketib, shularni bir girdobiga tushib, shularni to'riga qarmog'iga ilinib, alal oqibat mana shuning ayanchli bir Oqibatda umrlarini zavol topayotganligini bugun guvoh bo'lib turibmiz. Uyali aloqa jihozining o'z ehtiyojiga yarashasini olishi kerak. Chunki ehtiyojdan tashqari narsaga mol-pul sarf qilish isrofdir. Isrofgarchilik esa haromdir. Alloh taolo A'rof surasida marhamat qiladi. Yeb iching va isrof qilmang. Chunki u isrof qiluvchilarni sevmas. 31-oyat. Qo'limizdagi bu uyali aloqa vositasidan faqatgina foydalanishlik xayrli amallar uchun bo'lsin. Ya'ni Alloh bergan umrimiz, ertaga Allohning huzurida so'ralamiz. Robbimiz so'raydi: "Ey bandam, umr berdim senga. 60 yil, 70 yil umr berdim. Navqiron yoshlik bir davrni berdim." Mana shu umringni, mana shu yoshlik davringni nimaga tasarruf qilding deb elli ertaga Allohim sizu bizlardan so'raydi. Ayniqsa yoshlarimizga murojaat tarzida aytmoqchi bo'lganimiz Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak yana bir mo'tabar hadis shariflarida marhamat qilib aytadilarki Alloh bergan biron bir mashg'ullikdan oldin bo'sh vaqtingizni qadringizni bilinglar dedilar. Ya'ni biron bir ish bilan mashg'ul bo'lmay turibmiz. Bo'sh vaqtimiz bor. Deylik, kechqurun tunda vaqtimiz bo'sh bo'ladi. Nimaga sarflaymiz umrimizni? Nimadan foydalanamiz? Biron bir kitob o'qiymizmi? Biron bir solih amal qilamizmi? Yoki Robbimizga yuzlanib, ikki rakat namoz o'qiymizmi? Ota-onamizni duosini olamizmi? Mana bu kabi amallar solih amallar turkumiga kiradi. Lekin Alloh asrasin qorong'u uyga kirib olib, ya'ni tun qorong'usida qo'limizdagi uyali aloqa vositalaridan foydalanib, o'zimizga nomahram bo'lgan qizlar bilan, ayollar bilan suhbatdosh bo'lish, oilasi bo'lib turgan, to'g'ri bir paytlar kursdoshimiz bo'lgandir, bir paytlar kurs sinfdoshimiz bo'lgandir, lekin mana shu kursdosh va sinfdoshlarimizning endi oilasi bor. Oila quridi.
üstüde cevapgar bo'lgan, mas'ul bo'lgan turmush o'rtog'i bor. Shularga ham telefon orqali yozishlar qilib, shularning oilasini buzishlik yoki bo'lmasa har xil bo'xton narsalarni, har xil uydirma so'zlarni telefon orqali tarqatishlar. Qo'yingki, telefon uyali aloqa vositasini odobiga rioya qilmaslik bu qiyomat kunida, ya'ni Allohning huzurida savol javobimizni og'ir bo'lishiga sabab bo'ladi. O'tiribsiz. Telefonni jingiram qoldi. Siz bilan gaplashib yuzma-yuz o'tiribdi. Telefon jingiram qaraydi-da, telefonni bosib chiqib ketadi. Bu mana odam men bilan gaplashyapti. Yuziga oyoq qo'ymadim men buni degan xayol yo'q. Halbuki islom madaniyatida, mu'minchilik odobida eng qadrli odam inson uchun suhbatdoshi bo'ladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu, buyuk sahobiy İslam ümmetinin ilim dengizi lakabını alan zat aytadılar ki, men üçün en kadri uluq insan suhbetdaşımdır deydi. Kana kalıp ozu yalqız gaplaşıp durgan adamını telefonu cirinap kosa, indemezden telefonunu alıp köçüge çıkıp getirdi. O kana kalıp adam bu. Uyağdaki adam kimliği normalim, lekin ozunu tanışı, işini bitirip durgan adamına gaplaşıp, onu ayağı, yüzüge ayak koyup köçüge çıkıp getirdi. Mutlaka doğru mas. Uyali aloqa vositasi oynasiga Alloh lafzini va Qur'oni Karim oyatlarini qo'ymaslik odobdandir. Agar bir 10 ta 15 ta odam ishlaydigan ishxonani rahbarini oldiga kiradigan bo'lsa, telefonni o'chirib qo'yib kiradi. Usti boshini to'g'rilaydi, o'zini gapini chiroyli qilishga urinadiki, haligi 15 kishiga rahbar bo'lib turgan odamni nazaridan qolmaydi. Allohning huzuriga kirib, Xudo bilan murojaat etayotgan nimaga telefoni esidan chiqib qoladi? Robbul alaminning huzurida turgani kiryapti masjidga. Masjid Allohning uyi. Qibla Allohning uyi. Niyat qilib quloq qoqqan odam bu dunyodan chiqib Allohning huzuriga o'tadi. Shuning uchun ulamolarimiz aytadiki, agar bir odam bu dunyoda turish menga harom bo'lsin deb qasam ichib qo'ysa, masjidga kirib tursa bo'laveradi deydi. Chunki bu dunyo emas masjid. Xo'p, shunchalik joyni nimaga biz e'tiborini qilmaymiz? Nima uchun telefonlarni o'chirib qo'ymasdan kirib, jiringlaydi, boshqa bo'ladi, har xil holatlar bo'ladi. Alo. Oyi, assalomu alaykum. Rahmat, oyi, rahmat. Shukr, rahmat. Ha, ish. Oyi, men ishdaman-ku, ishdaman. Hozir ishlarim ko'p bo'lsa. Bering, bering kelinizga, bering telefonni bering. O'zingizlar topgan kelinni bering telefonni qani. Menga qarang. Menga qarang, bu oyimga qaramaysizmi? Ovqat qilishni ham mana so'raysizmi? Telefon qilib menga ishda bo'lsam, bezda qilasanmi mana qilib? Ishdaman men, bitta ovqat qilishni mana so'rash kerak emas-ku. Qanaqa qiz, qanaqa ayol siz? Bitta ovqat qilish bilmasangiz, onamga qarash bilmasangiz, kelinni vazifasini bajara olmasangiz, nima bu? Endi yana bir odoblaridan biri, afsuslar bo'lsinki, uyali aloqa vositalari orqali har xil noto'g'ri ma'lumotlarni, har xil fake xabarlar deymiz, soxta ma'lumotlar, yolg'on xabarlarni
mohiyatini bilmasdan noto'g'ri ma'lumotlarni bir inson ustida tarqalgan ig'vo, fitna, fasod so'zlarini qo'rqmasdan Allohimdan hayo qilmasdan aynan uyali aloqa vositasi orqali tarqatayotgan yoshlarimizni ham ko'pligi hamda borligi haqiqatga aylanib qoldi. Alloh asrasin, Qur'onni bir nechta muborak oyi karimalarida odamlarni ustidan ig'vo qilib yurishlik, odamlarni g'ibatini qilib yurishlik, odamlar ustida noto'g'ri ma'lumotlar tarqatishlik bu jahannamga hujjat bo'ladigan og'ir gunohlardan biri hisoblanadi. Uyali aloqa vositamizda kelayotgan bu soxta ma'lumotlarni agar ko'radigan bo'lsak, tavba deb, "Yo Rabbim, bilmay qoldim, gunohimni kechirgin" deb shu ma'lumotni tagida agar garchi yaqinlaringizga ulashing, ma'lumotni tarqatishda yordam bering degan bir da'volar, maslahatlar bo'lsa-da, mana shuni tarqatmasdan darrov o'sha holida o'chirib tashlashlik qalbimizdagi iymonimizning nurini ziyoda bo'lishiga sabab bo'ladi. Chunki mana shu ma'lumotni zamirida turgan bir inson ham bir oilani egasi, kimnidir farzandi, kimnidir o'g'li, kimnidir qizi, qo'yingki bir oilani egasi bo'lib turgan bo'lsa, misqollab yig'gan obro'si ba'zi bir ig'vogarlar, fitnachilar, g'ibatchilar ortidan telefon orqali butun xalqqa, kerak bo'lsa butun dunyoga tarqatilib turilgan bo'lsa, shu insonning hurmatini, nafsoniyatini, obro'sini saqlab qolishlik Allohdan qo'rqinglikki, bu og'ir gunohlardan biri hisoblanadi. Qo'yingki o'zimizning telefonimizda, balki farzand nabiralarimizning telefonida mana shu kabi har xil ig'vo, fitnali, fasod bo'lgan, odamlarning obro'sini to'kishga sabab bo'ladigan ma'lumotlar keladigan bo'lsa, bolam darrov bu ma'lumotni o'chirib tashagin deb chiroyli ko'rsatma berish bu ota-onalik vazifamiz hisoblanadi. Uyali aloqa jihozining qo'ng'iroq tovushlariga Qur'on oyati, azon yoki Allohning zikrlarini qo'yish mumkin emas. Zero, Qur'on o'qish, butun vujud bilan tinglash, ma'nolarini tafakkur qilib, ko'rsatmalarga amal qilish uchun Alloh taolo tomonidan nozil qilingan muqaddas kalomdir. Qur'on musiqa yoki qo'ng'iroq o'rnida ishlatilishi uchun nozil qilingan emas. Azon esa islomning shior nishonlaridandir. U musulmonlarni ibodatga chorlash uchun joriy qilingan ibodatdir. Azon kabi boshqa zikrlarni ham qo'ng'iroq o'rnida ishlatish mumkin emas. Eng ayanchli nuqtalardan biri desek mubolag'a bo'lmaydi. Albatta har bir narsani zamirida ilmsizlik yotadi desak xato qilmagan bo'lamiz. Qo'shinoq ichidagi ba'zilarimiz Alloh asrasin xafa bo'lmaylik-ku, qo'limizdagi uyali aloqa vositasi orqali kelayotgan ma'lumotlarda hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni aytmagan so'zlarini, ya'ni muborak hadis shariflarini ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar, mana bu Rasulullohning go'zal so'zlari hadis sharif ekan. Agar shu ma'lumotni, shu hadis sharifni yaqinlarga, aqalli 10 ta yaqin insoningizga tarqatadigan bo'lsangiz, ertaga nima bo'lishiga o'zingiz guvoh bo'lasiz deb yolg'on ma'lumotlarni tarqatayotganlarning ham borligi haqiqatga aylandi. Men shu o'rinda bir muborak hadis sharifni aytaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilarki, Bismillahir Rohmanir Rohim, qala Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, "Man kadhiba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Sadaqa Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. Ya'ni kim menga yolg'on to'qiydigan bo'lsa, ya'ni men gapirmagan gapni gapirdilar degan bo'lsa, yolg'on ma'lumotlarni gapirsa, odamlarga tarqatadigan bo'lsa, do'zaxdan o'ziga bir joy tayyorlab qo'yaversin deb soxta hadislar, yolg'on to'qima hadislarni tarqatishlikdan sizu bizlarni qattiq ogohlantirgan edilar. Bugun afsus nadomatlar bo'lsinki, o'zimiz bilmagan holatda ko'r-ko'rona bu mavzuga yondashib, go'yoki internet orqali, ijtimoiy tarmoq orqali birorta like yig'amiz, birorta obro orttiramiz deb oxirat kunida, qiyomatda o'zimizga jahannamdan bir joy tayyorlayotganligimizni gohida o'zimiz bilmay qolamiz. Shuning uchun bugun suhbatimizga muxlis bo'lib turgan
muhtaram teletomoshabinlarga qarata aytmoqchimizki, uyali aloqa vositalarimizda agar mana bu kabi soxta ma'lumotlar, qo'yingki to'qima hadislar keladigan bo'lsa, mana shulardan ko'z yumib, shularni darhol o'sha joyda aloqa vositamiz orqali, ya'ni telefonimizdan o'chirib tashlashlik, yana takror aytamiz, siz u bizni chin mu'minlik, musulmonlik belgilarimizdan biri hisoblanadi. Uyali aloqa jihoziga islomda tinglash yoki tomosha qilish man qilingan narsalarni joylashtirish haromdir. Endi oilalarimizga bir nazar soladigan bo'lsak, kechagina dunyo yuzini ko'rgan jajji farzandlarimizni ham qo'liga bugun telefon apparatlarini berib qo'yishyapti. Nima uchun berdingiz? Axir buni zarari bor. Bunda nur bor. Buni farzandni rivojlanishiga ta'sir qiladi. Yosh farzandlarimizni qo'liga telefon aloqa vositalarini bergandan ko'ra aksincha bularga yaxshi so'zlarni aytib, hikmatli so'zlardan bularga ta'limot berib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning go'zal hadis shariflarini, Qur'on oyatlaridan o'qib, Alloh rahmatiga olsin, dunyodan o'tgan onalarimiz, buva-bobolarimiz aytgan o'zbegimni chiroyli bir allalarni aytib, farzandlarimizni voyaga yetkazishlik bu sizu bizni hozirgi kundagi bajarishimiz lozim bo'lgan go'zal bir amallarimizdan hisoblanadi. Yaratgan Parvardigori olam bugungi qilingan suhbatlarimizdan o'zimizga kerakli xulosa chiqarishni, keyingi suhbatlarga ham mana shunday g'oyibona didor ko'rishib, siz aziz xalqimiz bilan mana shunday dolzarb mavzular ustida suhbatdosh bo'lish baxtini yaratganim barchamizga da nasib eylasin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in walhamdulillahi robbil alamin wassalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Uyali aloqa vositasi o'zgaga tegishli bo'lsa, uning ruxsatisiz olish, undan birovga qo'ng'iroq qilish, uning ichidagi narsalarni ochib ko'rish mutlaqo mumkin emas. Birovni bir chaqiramiz, javob yo'q. Ikkinchi bor chaqiramiz, javob yo'q. Uchinchisida to'xtashimiz kerak. Islom odobi shu. Telefonga ham javob berilmadimi? Demak, uzri bor. Yoki uning siz bilan gaplashgisi yo'q. O'zingizni bilingda, u insonni bezovta qilishdan to'xtang. Qadrli tomoshabin, bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Ammo mavzu bo'yicha yana aytiladigan odoblari va ziyon taraflari bor, bular haqida esa keyingi ko'rsatuvimizda gaplashamiz. Ungacha omon bo'laylik. Xayr, ko'rishguncha.